Qanaqa o'tdingiz batlardan? Tavba qildim. Mana. Bot ketmaymanmi? Yo, botasiz, qirg'oqdan keling. Bot ket. Sizga bitta savol bor. Mana shu qochmay turing. Ha, Qochmay turing, savol bor sizga. Oyoqda hamma yo'q. Xullas, savol yomoni. Ajdahosi. Ajdarhosi. Javob bera olasizmi, bera olmaysizmi bilmayman-u. Odamni umrini uzaytiradigan mashqlarni bilasizmi? Umrini uzaytiradigan mashqlar bilmayman-u, sog'lom tetik olib yuradigan mashqlarni bilaman. Ha, qanaqa? Eng birinchisi yurish. Yurish. Keyinchi. Undan keyingisi yugurish. Keyinchi. Undan keyingisi suzish. Keyinchi. Bo'ldi, xolos, undan haqida boshqa mashq yo'q. Boshqa mashg'ulotlar bor endi. Kachov bo'lgani, urushgani, shunaqaga ishlaydi-u. Eng sog'lom, sog'likni zo'r ushlab turadigan narsa bu yurish, Yurish, yugurish, suzish. Siz uchalasidan bittasidan foydalanasiz. Odam tetik yuraveradi. Ajinga men yuribman hozir. Yurish. Mana bitta suzaylik. Ya sovuq hozir, kasal Suvni bo'lib qoladi. qarang. Mazzaligini. Yana bitta savol bor. Ha. Ha. Shu savolga javob berasiz, $100 beraman. Ha, yo bittalik berasiz.